Har doim shunaqa deysiz. Hamma o'rtoqlarimni mashinasi bor. Siz qachon edi menga mashina beraman deganingiz? O'zi sizchi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum, aka. Kuyov bola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Bera Qani qoling. o'ting. Bezovta qilmadimmi ish qilib? Yo, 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 Yo'q. keling. Xush kelibsiz, aka. Rahmat. Uzr endi, ogohlantirishsiz kirib kelaverdim. Yo, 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 xush kelibsiz. Kuyov bola, agar ko'nglingizga kelmasa, maylimi? Singlimda gapim bor edi. Mayli. Xo'p, tashqarida bo'laman. Rahmat. Esingdami? Mahallamizni boshida bir qiz pista sotib o'tirardi. Uni bitta-yu bitta akasi bor edi. Bozorda arava tortib kun ko'rardi. Chunki ota-onasidan erta judo bo'lishgan edi. Mahalladagilarni hammasini ularga rahmi kelardi. Hozirchi o'sha pistachi qiz yaxshi oilaga kelin bo'lib tushdi. Akasi bo'lsa oyoqqa turdi. Singlim, agar eringni o'rnida bir kun yashash imkoni bo'lganida, san bir kun emas, bir soat ham yasholmagan bo'larding. Eshitganmisan, ayollar tug'ruq vaqtida bir o'lib tiriladi deyishadi. Erkaklarchi? Erkaklar har kuni o'lib tiriladi. Kim uchun? Oilasi uchun. San bo'lsang, Instagramdagi hayotga havas qilib o'tiribsan. Ha, bu Instagramdagi hayotni 90% yolg'onligini juda yaxshi bilasan-ku. Bugun baxtli video qo'ysa, 3 kundan keyin ajrashayotganligi to'g'risida video qo'yishyapti. Ering yaxshi yigit. Uni ham orzu havaslari bor. Lekin sani orzularingni amalga oshiraman deb o'zini orzularidan voz kechib yashayapti. Bu haqiqiy erkakning ishi. Jon singlim, o'tmishingni esingdan chiqarma. Menga ruxsat. To'xtang, aka. O'tir, o'tir. Kuyov bola, E? Ha, choy poy qilardik. menga ruxsat. Sizdan uzr so'ramoqchi edim. Nimaga? Singlim uchun. Ay, yo'q, e. Sog' bo'ling. Mayli, kelinglar. Xo'p, rahmat. Uydagilarni ham olib keling. O'zinglar